Xo'sh, do'stlar, sizlar shu yerda Niva avtomobilimiz bor. Keyin bu yon tarafimizda Chery Arizona degan avtomobilimiz bor. Shu ikki dona mashinamizni bir reklama qilib beramiz. Kuzatib boraversa, kelib kredit, barter, naqd pul asosida mashinalarimizni xarid qilishlaringiz mumkin. Shunday sotiladigan mashinalarimiz bo'lsa ham tavsiya qilaman. Aziz yurtdoshlar, olib kelishingiz, kelsangiz kelishsak, naqd pul olamiz. Kelishmasak, sotib beramiz. Variant ko'p, savdo zo'r. Niva 2021 yil, 66 ming пробег yurgan, 4 dona dahshat balon qo'yilgan. 100% родной, kuzovda umuman defekt yo'q. Чехол полик bor. Benzinda mashinamiz puli 170 million so'm. Xarid qilaverasizlar. Niva, e'tibor etasizlar, чёткий Nivamiz. Keyin sizlarga bu yoqda Chery avtomobilimiz bor. Shu mashinamizdan ko'rsatib beramiz, xudo xohlasa. Chery Arizona mashinamiz 2024 yil, 6 Pro, 6 ming yurgan, краска toza, benzinda, 237 million so'm. Bemalol, aziz yurtdoshlar, bu mashinamizni ham xarid qilishingiz mumkin. Bag'dod avtosavdo sotuvda. Kelishingiz mumkin, tavsiya etamiz. Kelsangizlar, xudo xohlasa, kelishtirib bir bu mashinalar ham bizlarga sotib berar ekan. Ustuna kelib bir chiroylatib savdo qilamiz, kelsangiz, xudo xohlasa. Kuzatib o'tirganlaringiz uchun rahmat, kelaverasizlar.